Kazakistan, Rossiya, Turkiya va Hindiston, Malayziya. Aziz yurtdoshlar, dunyoning qaysi yerida bo'lsangiz ham, ushbu videoni tomosha qilishingizni shaxsan o'zim maslahat qilaman, sababi bu video aynan siz uchun. Chegaralar yopildi yoki chegaralar ochilmadi, ochilmaydi degan xabar yo'q. Aksincha, bu videoni oxirgacha ko'rsangiz albatta xursand bo'lasiz va o'zingizga kerakli ma'lumotni olasiz. Aziz vatandoshlar, bu videoni boshqa vatandoshlarimiz ko'rish uchun sizlardan atiga bir dona like so'rayman xolos. Kelinglar, sizni ham, meni ham mushkulimiz oson bo'lsin. Bir dona like bossinglar yetadi. Aziz vatandoshlar, like bosganlar, kattakon rahmat, Alloh rozi bo'lsin deb videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Siz ayni onda Maksimativ kanaldasiz va bu kanal faqatgina siz uchun xizmat qiladi. O'shaning uchun aziz vatandoshlar, bu kanalga pastda podpisatsiya tugmasi bor, obuna bo'lish qizil rangida, o'shani bosib obuna bo'lishingizni shaxsan o'zim maslahat beraman, tavsiya qilaman va uningdek albatta shaxsan o'zimga aloqa qilmoqchi bo'lsangizlar, Instagram orqali yoki savolingiz bo'lsa yoki javobingiz bo'ladigan bo'lsa albatta kommentariya qismiga yozib qoldirishingizni iltimos qilaman. Bu arada bu videoda podlistsiya qismidan Telegram gruppa, WhatsApp gruppa va hamda e-mollarga podlistsiya qilishingizni ham iltimos qilib qolardim. Zeroki boshqa vatandoshlarimiz ham ko'rsin va qiylanib topolmayotgan savoliga javob olsin deb. Va aziz vatandoshlar, shu qatorda sizlarga bir yangiligim bor. Xabaringlar bo'lsa, 1-iyuldan chegaralar ochilishi kerak edi va undan tashqari sekin-sekin Turk havo yo'llari bo'lsin, O'zbek havo yo'llari bo'lsin, nima deydi, umuman mashinalarda bo'lsin, poyezdlarda bo'lsin, tashqaridagi vatandoshlarimiz O'zbekistonga qaytishi kerak edi. Va hozir adashmasam juda ko'pchilikda shunday fikr bor va albatta nima deydi, ko'p internet saytlari ba'ziga bir yangilik tarqatuvchilar chegaralar yopildi yoki shunaqa degan xabarlar tarqatishyapti. Aziz vatandoshlar, eng avvalo hech qanday chegara yopildi yoki chegarani ochishi uzatildi degan xabar yo'q. Bu narsa agar chiqadigan bo'lganda oldindan xabar berilardi. Aksincha, naparot uje chegara ochilishiga harakat bo'lyapti va albatta etap-etap aytganimdek qizil yo'lakcha va sariq yo'lakcha degan narsalar paydo bo'ldi va o'shalar orqali O'zbekistonga kirsanglar bo'ladi. Lekin bu arada charter reyslar ham haligacha qo'yilyapti. Charter reys bilan bilasiz, oddiy reysning farqi juda ham katta. Hozir bularni farqini ham tushuntiraman va oddiy reysda shunaqa yomon taraflari ham bor, yaxshi taraflari ham bor. Yomon taraflari shuki, sha biletni olib eski zamondaqa masalan shunday keta olmaysiz, chunki bir qancha qonun qoidalar qo'yib qo'ydi. Charter reysda esa bilasizlar, juda ham sharoitlar qiynalgan holatda, davlat tomonidan yordam bo'lyapti bu charter reys. Albatta buni pulga olasizlar, lekin O'zbekistonga borganlardan keyin 14 kun karantinga bepulga, bekarga sizlarga majburiy karantin bor. O'sha yerda qaraydi. Endi chegaralar nima bo'ldi deganlar bor. Chegaralar o'sha 1-iyundan ochilishi kerak edi va albatta sekin-sekin ochilyapti. Nimaga tez ochmadi? Sababi O'zbekistonda kasallik juda ham ko'payib ketdi. Tasavvur qila olmaydigan darajada kasallik ko'payib ketdi va o'sha kasallikni oldini olish bo'yicha, ya'ni kasallik tarqalib, yana ham yomon tarqalmasligi uchun ba'zi bir o'sha qonun qoidalar qo'yib qo'ydi oddiy reysga va aytganimda o'sha ikkiga bo'lib qo'ydi. Yashil bo'lga degani bu kasallik juda ham kam, ya'ni kasallik umuman yo'q davlatlar bemalol kelishni boshladi, kela oladi. Qizil yo'lakchalar ham 15-iyungacha uje aniq bo'ladi qachon kelishligi va qanday kelishligi, lekin oldindan uje qonun qoidalari chiqdi mana kuni kecha va sizlarni o'sha qonun qoidalari bilan birin-ketin tanishtirib o'taman. Demak, xabaringlar bo'lsa, har bir davlat o'zgacha bu narsaga yondashuv qildi, ya'niki ba'zi bir reyslar, ya'ni ba'zi bir havo yo'llari sizlardan medosmotrdan o'tishinglarni talab qilyapti. Ya'ni u medosmotrdan o'tganingizda 2 kun o'tib ketmash kerak. Ketishlardan oldin 2 kun ichida qilishingiz kerak edi. O'sha qoningizni topshirasiz. Sizda xullas kasallik yo'q degan qog'oz beradi. O'sha qog'oz orqali bemalol ketib O'zbekistonga bo'ladimi, boshqa davlatga bo'ladimi ketishingiz mumkin. Endi O'zbekiston boshqacha yondashuv qildi. O'zbekistonda ham aynan boshqa reyslarda keladigan bo'lsangiz, adashmasam o'sha medosmotr orqali uchasiz. Faqatgina O'zbekistonga kelsangiz, men turk min O'zbekiston fuqarosi bo'ling, min boshqa fuqaro bo'ling, sizlardan albatta ixtiyoriy bu narsa
Bilasizlar, majburiy karantin yo'q. Ixtiyoriy, agar o'zingiz uchun, o'zingiz sog'lig'ingiz uchun karantinda qolmoqchi bo'lsangiz, siz uchun maxsus otellarda, ya'ni mehmonxonalardan shartnoma asosida albatta pulini to'laysiz. Davlat tomonidan sizni mehmonxonalarga joylaydi. 14 kun mobaynida o'sha mehmonxonalarda 24 soat sizni qo'riqlashadi Milliy gvardiya tomonidan va albatta sizga kerakli o'sha tibbiy yordamlar ko'rsatiladi. Faqatgina bu pulli va albatta ixtiyoriy. Bu albatta o'zingizga bog'liq. O'sha O'zbekiston vatandoshi bo'ling, xohlasangiz boshqa vatandoshi bo'ling, ya'ni boshqa davlatda vatandoshi bo'ling, sizlarga shu narsani talab qiladi, ya'ni sizlarga shu narsani so'raydi. Agar rozi bo'lsangiz, sizni o'sha yerga olib borib, o'sha yerda davolatib, keyin uyingizga jo'natadi. Ya'niki, bu aynan bu talablar qizil ro'yxatga tushganlar uchun, davlatlar uchun, ya'ni qaysi? Asosan o'sha Turkiya, Rossiya, Qozog'iston, Ukraina va albatta adashmasam Hindiston ham bo'lsa kerak. Xullas, kasallik rivojlangan davlatlar, ya'ni kasallik umuman tugamagan davlatlarda aynan shu darzda olishini talab ko'rsatildi. Xo'p, birinchidan chegara ochilishi aytilgan edi va birinchidan uje ishga tushdi, boshladi bu narsa. Faqatgina Turkiyaga bu degani birinchidan ochadi degani emas edi. Etap-metap qo'yilyapti mana. Aynan onda birinchidan o'sha ko'k yo'lakchalar uchun boshlangan bu narsa va Turkiyadagilarga, ya'ni Rossiyadagilarga, qirg'iz yo'lakchiga iyul bilan avgust orasida o'sha o'sha 2 oyda berdi. Aniq kuni ma'lum emas. Lekin chegara uzatilib ketdi, chegara cho'zilib ketdi degan narsa yo'q aziz vatandoshlar. O'shaning uchun xavotir olmanglar, hech qanday muammo yo'q. Xudo xolasa buni ichida, buni ustida albatta minglab insonlar ishlayapti, sxemalar tuzyapti, qaysi davlatdan qayga xullas hamma narsasini davlat bu narsani oldini olib, bu narsani ustida ishlayapti. Endi nimaga sirozu chegaralarni ochmadi? Ya'ni sirozu hamma davlat kirishni boshlamadi. Birinchidan u narsa nevozmojno, hech qaysi davlat bu narsani qila olmadi. Menman degan davlat ham etap-metap qildi. Undan tashqari O'zbekistonda aytganimda kasallik juda ham yana rivojlanishni boshladi va ba'zi uje shaharlar karantinga tiqildi, karantin zonalari boshlandi, yana karantin qoidalari boshlandi. Undan tashqari uje bugundan ba'zi bir o'sha deyarli hamma shaharlar karantinga kiradi, ichki chegaralar ham yopiladi, yana bu narsa ma'lum qilindi. Bu narsa agar bo'lmasa edi, chegaralarni ochishi, tashqaridagi vatandoshlarimiz tezroq kelishi aniqlashtirilardi. Endi tashqaridan keladiganlarga bilasizlar, bir oylik viza beradi O'zbekistonda, ichida propiska beradi vaqtinchalik. Bularni vizasi ham uzaytirildi. Endi bir oy emas, o'sha ma'lum bir vaqtgacha, ya'ni bemalol qolishligi mumkin O'zbekistonda va aytganimdek O'zbekistonga kelishlarda uje tartiblari tuzib chiqildi va tasdiqlandi. Ya'niki tashqaridan kelsanglar, ayniqsa o'sha biz uchun Turkiya, Rossiya, Malayziya, Hindiston, Ukraina, Qozog'istondan keladiganlar uchun majburiy emas, lekin xohishiy bo'ladi bu narsa. Haqqini to'laysiz bu narsani, albatta ma'lum bir miqdorda summasi bor, bu narsa hali noma'lum. Kelganingizdan keyin sizni otellarga olib boradi, o'sha otellarda 14 kun mobaynida ham davlat taraflama, ham tibbiyot taraflama, hamma narsa taraflama sizni qo'riqlaydi. 14 kun agar hech narsa bo'lmasa, bemalol ketishingiz mumkin bo'ladi uyingizga. Shu narsalarni oldini oldi, ya'ni bu degani karantin bo'ldi, kasallik bo'ldi, ya'ni uzatvordi, unaqa narsalar yo'q. Tashqi ishlar vazirligidan ham qaradan hech qanday bunaqa uzatildi degan narsa yo'q. Faqatgina o'sha birinchidan ochiladi, faqat birinchidan ochiladi. Lekin birinchi o'sha iyuldan to avgustgacha Rossiya, Turkiya, xullas hammasini etap-etap qo'yamiz degan xabar bor, xolos. Boshqa hech qanaqa yomon xabar yo'q aziz vatandoshlar. Yomon xabarlar shu O'zbekistonda kasallik tarqalayotgani, xolos. Endi bundan tashqari aziz vatandoshlar, yana sizlarga qo'shimcha qilib aytib o'tkazishim kerak shu narsani. O'zbek Turkiya havo yo'llari umuman aeroporti bilan bog'landi va ulardan so'rasam 3-chi, 4-chi, 5-chidan o'sha reyslarga biletlar sotuvga chiqadi degan xabarni berdi. Ya'niki reyslar polniga yopildi yoki biroq avgustgacha bir narsa bo'ldi degan xabar yo'q aziz vatandoshlar. Ular ham 4-chi, 5-chidan uje sotuvlarga chiqishni boshlaydi, deyapti. Demakki, bu yerda albatta xudo xolasa chegarani ochilishiga, ya'niki reyslarni qatnashishiga yana ham ishonchliroq bir dalil. O'shaning uchun hech qanday xavotir olmanglar. Xudoga shukr, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Iloji boricha yo'lga qo'yishga harakat qilyapti va bu narsani oldini olish, bu narsani yo'lga qo'yib olish juda ham qiyin narsa. Bu narsani hammalar yaxshi bilasizlar va ayni onda charter reyslar ham qatnayapti. Charter reysda o'sha majburiy
karantin yoboladi, karantin zonasida 14 gün sizga ammo lekin lyuks qaraydi bu narsani eslatib o'tib ketishim kerak. Karantinda qolganlar menga aloqaga chiqdi va albatta davlatimizga rahmatini, o'z minnatdorchiligini bildirdi. Ya'ni karantin zonalarida juda ham zo'r, yaxshi qaradi. Bularda albatta maxsus karantin yoboladi charter esa. Oddiy reysda kelayotganlarni otellarda, mehmonxonalarda o'sha kelishuv asosida o'sha yerlarda qolasizlar. Ya'ni hammasi xudo xolasa yaxshi, yaxshi tarafga hal bo'lyapti. Hech qanday muammolar yo'q inshaalloh. Qilmanglar, hammasi joyida. Ajvatandoshlar, agar savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariy qismiga qoldirishlaringizni iltimos qilaman. Sizlar bilan men Muhammad Jomadiy va tez orada yangi xabarlarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. O'zingizga ehtiyot qiling. Bundan keyingi videoni kuzatishni esdan chiqarmang, unutmang. Bye bye. We're about to turn it on.